Assalomu alaykum. Data Kids loyihamizni Scratch kursidagi Sevinchoy Shonazarova o'rgangan darsliklari bo'yicha bizlarga hozir GIF yaratib beradilar. Buni birgalikda ko'ramiz. Görüb turganlarınızdan 7 yaşlı oquvchimiz Sevinchoy Shonazarova kichkina GIF yaratdilar. Bu kichkina oddiy GIF bo'lishi mumkin, lekin 7 yaşlı oquvchi uchun bu katta YouTube deb hisoblaymiz. Agar farzandingiz kelajakiga befarq bo'lmasangiz, uni hozirdan to'g'ri yo'lga yo'naltiring.